Assalomu alaykum aziz vatandoshlar. Mana bugun 28 noyabr 22 yil. Mana O'zbekiston nomerida mashinamiz Rossiyadan Xudo xohlasa Toshkentga qarab yo'l oldi. Mana mashinamiz. Nasib bo'lsa 2,5 sutkadan keyin uyiga yetib boradi. Bemalol agar nomer ekrandagi raqamlarga qo'ng'iroq qilasizlar. 965 212 98 84 raqamiga qo'ng'iroq qilsalaringiz nasib bo'lsa hamma eson-omon vatanga yetib oladi. Agar